عروسی با فضیلت را که برپا کرده امروز، حمایت از مسلمانی به معنا کرده امروز، حمایت از مسلمانی به معنا کرده امروز. مبارک این عروسی فراز و سنت دوباره. Said Komil Pahlavon. Amrullo Pahlavon azoqchi. دوباره سنت احمد. Nasim Murodiy. Katta rahmat himoyatlaringizdan, Mesrobodni javonlari, daxil xorij minnatdor. Yashang Shuja Sarrof! Yashang Shujajon Sarrof! Bizlarni qarang. Mana hozir ko'rasizlar. سراپا. To'rtlanchi polvon Sherahmad polvon Rusoli Xo'jako'dan, Isoq polvon Rusoli Pajgori Yoqchadan. Bularni barisi 15 safoni Shariflay Najjor Sarrof tarafidan beriladi. Sherahmad Pahlavon az Xo'jaduku, Isoq. Qaranglar, jarchilar, suvchilar, nima qilasizlar o'tda o'tirib? Ne jarchi bor, uzoqqa o'sha borib o'tiring. Bashir G'afuriy aka, katta rahmat. Mana bu yoqqa kelib o'tiring, tovoq bo'lsa siz borib kerak bilasiz. O'tib o'ltirgan boriga shukur. G'afur Husayn. Ibrohim. Hashmatullo Muhammadiy. Sharifulloy Bazoz Sarrof aka. Muhammadulloy Narav. Sherahmad Pahlavon از Xo'jadukuy Javzjon, Ishoq Pahlavon از Ulusvoli Murdiyon Javzjon. دو پهلوان جوان از یک ولایت باستان افغانستان. شیراحمد پهلوان، اسحاق پهلوان، سید کامل پهلوان، امرالله پهلوان، عبدالمتین طاهری، خوش kelibsiz. Gulbinin palvon baranda شود 500 افغانی حاجی جمالدین طرفdan. Mana ustalarim tomondan Palvoniki hunar qilmasa, polvon hisob bo'lmaydi. Shuja Sarrof menga 100 dollar baxshi berdi. Yashang qo'ling og'rimasi, usta Rahim, usta Rahim. Shuja Sarrofdan mananga avvalang yetishda qo'lginang og'rimasi, usta Rahim. اسحاق پهلوان، شیراحمد پهلوان، قاری رفیق یونسی. Sarrof nomi Xudo Sarroflar sardoranishi. Ali polvonlar. Ey, inoqani o'g'lisinglar, bir maydonga qo'yib, sab qo'yma, uch narsa ushlanglar. Ali polvonlar, halollik qiling. Qariyada sochton deb bormay, pul bo'lsa ertaga xalos qilmaydi. Halollik qiling polvonlar. Polvon tushadi Xudo. Yashang jonib tangi. Qudus polvon. مجیب رحمان نیازی حتما خیلی عالی. تصویر رو نگاه میکنیم، عمرتان دراز باشد. عبدالمطلب شریفی، خیلی زیاد تشکر. وهاب جان. Ofarin Amirullo polvon, ofarin Said Komil polvon. Hamla qilib kurashdi mana shunda. Hamchinon Sherahmad polvon va Isoq polvon. عروس و شاه با عالم. سید کامل پهلوان، امرالله پهلوان. بسم الله، پهلوان برنده شود. 500 افغانی جایزه از طرف میرویس رشیدی. با عالم دین. غیب الله سرور. Yashang Abdulaziz Sarrof. محمد امین، عبدالمتین طاهری، قدرت الله غفوری، شیراحمد پهلوان، اسحاق پهلوان. Kurashini maqtaydi qabla vaqtiki hunaring bo'lsa o'rtaga. Qo'yma, bo'lmadi endi. Gol oli namisha. Said Komil polvon iloh, goli namisha. Amirulloh پهلوان ولسوالی پنجگانی آقچانه، سید کامل پهلوان پشت پناه مسابقasi مسابقه خاتمه topib، 2000 afg'on barg'isi Muhammad Usmon muqimi Turkiya tarafidan berildi. Muborak bo'lsin. Amrullo پهلوان، Said Komil پهلوان سریدن. فضیلت را که برپا کرد. Palvonlar mana bular tutib bo'lgandan so'ra chopishmaysizlar. Oqchani palvonlari nes beradi, Qo'ydiku Shimirg'on bular jo'ra beradi. Joylaringizdan qimillab o'tmanglar, palvonlar mura maydonlar boshlarga jo'ra bersin. Sheramad polvon Ulusoli Xo'jidiki va Iso polvon Ulusoli Panjgora Yoqcha to'rtlanchi polvon edi. Bularni ham musobaqasi masofaga e'lon bo'lib, 15 yil afg'on barg'isi Sharifulloy Bazzoz Sarrof tarafidan berildi. Muborak bo'lsin. أحاديث كتاب الله مجلد. Yashaychi jasar, bir qiz o'tib ketasi jasar. Yashan Muhammad نام خدا. Najib polvon Oqcha bilan Qoriqavi polvon jo'ra bo'ldi. Jonni polvon bilan G'ulom Saxi polvon jo'ra bo'ldi. Siddiq polvon Mujohid bilan Do'stmuhammad polvon jo'ra bo'ldi. Hikmat polvon bilan Ahmadshoh polvon jo'ra bo'ldi. Oshim polvon bilan Mustafa polvon jo'ra bo'ldi. Vazir bilan Sayfulla polvon Bandibag'anga jo'ra bo'ldi. بیرق دین را که بالا کرده دین را، همانا بیرق دین را که بالا کرده دین را، عروسی با 2-2 jo'ra bo'ladi. Mayda Shafi polvon bilan Muibulla polvon ikkovi ham jo'ra topinglar. Akam maydonda mana shu yerda o'ltiribsizlar. Polvon kelib o'tirmasin bu yerga o'zi. Nesti kelsin, o'zi kelmasin. Berma ko'payadi. Qoraqavi پهلوان، Najib پهلوان. 2-2 jo'ra kurash deydi. Qarang. Bittasini to'xtatinglar. Xoldor پهلوان، Qori Karim پهلوان. Qoraqavi پهلوان، Najib پهلوان، قاری کریم پهلوان با لباس سبز، خالدار پهلوان شبرغان با لباس کبود. شما تصاویر مبارزه این دو پهلوان مشاهده میکنید. کتر بخوامی عروس و رشید پهلوان خطر. عالم دین و ایمان را هویدا کرده امروز، به عالم دین و ایمان را هویدا کرده. Qori Karim polvon Jabbar Xormusa g'olib bo'lib, 5 yil afg'oni barg'isi berildi. Muborak bo'lsin. Shafi Xurd bilan Xudonazar polvon jo'ra bo'ldi. Umidi Chirka bilan Abdul Mutallib polvon, Mirvays polvon bilan Basir Tarzob polvon. Shu belni bog'lab polvon to'xtasin deydi, akamisini aytyapti. Jo'rasi ham bo'lib to'xtasin deydi. 2-2 jo'ra kurash qilinglar. عروس. Bitilmay, to kamisindan chiqmasa bir nafarlik solinmaydi. Beximotmayın bo'linglar. حمایت از مسلمانی به معنا Sayfulla polvon, qaranglar. Hammalaringiz mas'ul shu akama maydonlar. Shu malakaga bir mutavajjih maydonga bir qaraysizlarmi? Ko'tar polvon, ko'tar. Zaynulla Nuriy kut. Qo'nisab Abdullohning to'yiga Abdulmutallib Rashidi muqimi Turkiya tarafdan 500 afg'oni qadrmandlik keldi, bulardan ham minnatdorlik ko'rsatamiz. Payomi tabriki. Injener Ro'mon Doktor Sohib Muhammad Rafiq Qayyumiy raisi Instituti Ulumi Sihiy payomi sihat va donish, Doktor Zikrilloh Shahsuvor Maoni ilmiy tadrisi Instituti Ulumi Sihiy payomi sihat donish, Doktor Mehrillo G'iyosiy mudir umumiy va kontrol Instituti Ulumi Sihiy payomi sihat va donish, Muhammad Sodiq Rahimiy mas'ul rahnamoi muomalat Rahimiy zoda arusiy Qori Sohib Abdulloh Niyoziy را از صمیم قلب تبریک گفتم. برای هر دوشان خوشهای بی‌پایان خواهان هستم. تشکر. Shafi qariyadori Misrabot 100 dollar vaqti berdi mana shunday Shafi qariyadori Misrabot. Hadi. Qaror aka, ko'rasizlar. Hikmat polvon jolibi muqobilisida g'olib bo'lib keldi. Ofarin. Mana shundan bir ribo qilinglar. 500 afg'oni. Barakalla jiyanim. Joni palvon katta Harun. Harun avval. Varxata mo'mayla polvonlar ikki jo'ra o'rash o'rtada bor. Mana shu o'rdan o'tib qichqiramiz o'zimiz. Mana shu mo'minlar polvonlar javob bo'lishini kurashni ko'ramiz deydi. Topinglar mana shunga o'rtani olib keling. G'ulom Sahib palvoni joni. Har qaysi ikkitani olib kelasan, palani bitgin deysan. U chinog'i dilxo bo'lmaydi kurashga. Bir samtdan birta chiqadi, bir samtdan birta chiqadi. Muhammad Amin Tanz. Shu mejar stora. Tabrik bo'lsin. Umidjon ustara tabrik bo'lsin nomi Xudo yasha Umidjon ustara. G'ulom Sahib palvon joni palvon ham Sulaymon bo'ldi. Mana ketdi. Borma yog'i. Akam maydon bo'lsa, polvoningni oldiga borma. Qo'li bironsa so'ra bor. Valid Nuriy. Xush kelibsiz. Ayni o'sha joning kavga ham ko'rashalar. Ofarin. Mana shunda ko'rash qiling. Borma yog'i ham. Shafi palvon kichkina. Xudoynazar palvon. Ofarin, borma. Borma yog'i. Qoch. Qo'yma. Baranday maydon Xudoynazar pahlavoni kichkina. Faqat shu Shafi palvoni kichkina. ko'rib o'tirasizlar maydonga polvon mana bunday hunar qilsin. Shafi polvon joni muqobilasida muborak bo'lsin. Ofarin. Mana bunday kurash ofarin sizlar. Shafi palvoni kichkina. Mana do'stlarimiz polvonni Siddiq Mujohid polvon chaqirdi. Qariyador tabrik bo'lsin, qariyadorga nom Xudo. Kichkina Shafi polvoni Xo'jidikon chaponini. Shafi. Qariyadorga tabrik bo'lsin, qariyadorga. Mervas bilan Basir Darzob polvon. Omada bo'pti Mervas bilan. Shahsavor Rahmoniy tashakkur. Bashir bilan Jovidga Misroboddan. Misrobod polvonlari ham navbat yetdi mana endi. To'y o'zlaringdan da, xudo bo'lsa ham bilasizlar. Nazaringiz so'raylik. Ava. Mana kichkina Shafo polvonni mana kirdolar bahsiga qo'lga nayza urmasa, kichkina Shafo polvonni qo'ydik yo'q. Farid polvon bu kecha maydon o'zingdan, Farid polvon Akamoy maydon. Maydondan jo'ra qilsanglar aytdim, to'yxonadan ham bo'lsa mana shu yerdan o'tib bo'lmasa ruxsat beriladi. Bas dedi Shopolvon. Qarang. Chirik palavon. Qarang. Farid polvon qora mulla ustozning oldiga birga Farid polvon. Sayf. Umid qilib bering. حالا قرار هم بگیرید خیلی خوب پرش کار است. درست. Yashay Rahmatullo boyvondan. Yusuf Kulangin otasi, Ibrohimjon Kulangin otasi. Nasib kuni Nodir Mervays bilan Basir Tarzon. Yashay Do'st Muhammad To'ronda qilib tayla yarim menda. Qara Qudrat aka, qara Sharomat o'g'lim qishlaqda. Mana shu Kavim polvonmi, Kavim jo'rami? Narkiyam jo'rami, Kavim? Nasibni jo'ra Mustafa deydi. Qaysi? Otini aytganim. Amirlar bilan Valid polvon jo'ra o'tdi, bitta mallaya jo'ra ekan. Mallaya Samad polvon ekan. Nuvvatiga ikkita chig'inglar. Bo'rash mushkul yo'q. Ali bir nima qilinga, bu kecha ertagacha topilmaydi, ko'rasiz qiling. Tashakkur Ahmad Javid. Qora Abdulloni tini. Shana olib keling. Kimda uni? Qora Abdullajonni tini chirog'on qiling, kurash polvonlar bir maydonlar. Yasha Do'st Muhammad Polvonda bir vaqt nomixda Yasha Do'st Muhammad Polvon. Jon Dasturot polvon bir jon oxirgi golni qo'ydiga ekan Dasturot polvon. Bo'ldi. Bo'ldi, gap yo'q ham. Opa, mana shunda andak qo'shilsalar Akamoy bo'lish mardimni yaxshi kayf etasizlar. Qarang, o'rtaga faqat har kimki o'rtaga bo'libdi, to'da bo'lmanglar, to'da bo'lmang. Ko'tar endi, ko'tar. Ikki jo'ra kurashdik, kamusini aytar ijoza berma deydi. Nima deysiz? Birodarlar, bunaqa qilmanglar. Ayni bitta yiqitar, bitta yiqilar ivoza chiqarib beringlar. Qo'lgining o'g'limasi Shozodbek Sijol Sarrohning o'g'li. Kim chiqaryapti? Ey maydondan jo'ra qilmaylar, borg'i yo'q deydi bu sababli maydondan jo'ra. Javobida polvon taraf. Agar jolim qolsa olib bo'lsa 500 afg'oni G'ulom Muhammad Tepurish tarafdan baxsh bo'ladi ekan. Vali polvon baranda bo'lsa, Xudoyber tarafdan 1 million afg'on baxsh bo'ladi. Ey, shu vazirlarni bitiring. Boyqara polvon dishorga Mirilla polvon barandai maydon, Mirilla polvon, Boyqara polvon dishorga. Bu tarafdan ham 500 afg'on baxsh bo'ladi ekan. Javob polvon tarafdan ham 500 afg'on. O'sha ikkita kimdi o'sha ko'ylakni tutyapti? O'sha ikkita ko'ylakni tutayotgan kim yigirma o'shani? Yaşa Sapocumbuz, Gulcheponni o'g'li Sapocumbuz. Og'a salom, og'a salom. Munirjoni Turkiya, Munirjoni Turkiya. Otayning keldi joydan, Munirjoni Turkiya, og'a Mamadjoni salom. Mana shu kav kimdi? Kavni ham esga oshiradi. Olimina Xolidmi? Sho'ra kavga o'rtanglar bu ishni qilib. Sizlar kavga sho'r nafalar. Qaysiga qilsak? Qara, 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 hey. Voy, voy, voy. Haqqani karam. Maydonga qarab Abdulla polvon, maydonga qarab polvoning chiqar. Maydonga ikki jo'ra kurash bo'lsa polvon chiqarmaydi. Avval bu kimini buni ovoza qilib o'tirsa. Vali polvoni Misrobod jonibi muqobilasi g'olib bo'lib, barisi bu yerda muborak bir chapon ham bering menga Misrobod polvoni. Besh nafoni ham Shohidinni do'konidan olgan ekan Vali polvon. Muhammad Husayn Sarrof tarafidan. Vali polvoni Misrobod baranday maydon, Vali polvon. Yasha Vali polvoni Misrobod. Inoyat bilan Asadullo. Asadullo polvon bilan Inoyat polvon jo'ra bo'ladi. Ikkovi ham omoda bo'laversin. Akaboy maydon. Agar mana shunaqa kurash qilsalar o'ylayman, laqib davom etib deydi. Kamisini aytadi. Berib qilmaydi o'rtani. Qamla, yaxshi kurashni qilmaylar. Berib qilmaylar, yaxshi kurash. Aynan vali polvon, vali polvon. Vali polvon, Agar mana shunaqa kurash qilsanglar bir duo beramiz deydi, kamisini aytadi. Bir o'zlari polvonlarni o'zini darbadar qilmanglar. Nima gap bor bu? Ofarin Payz polvon. Siz kim qarnadim? Hammasini ibar qiling bu yerga. Joyingga o'tiring. Ikki kurashini jo'ra qiling Payz polvon. Har kim bo'lsa siz ayting, kamisini bo'ysakir odamsiz. Xudoyberdi Norvoy tarafdan 500 afg'on vali polvonga tabrik tashrifi berildi. Shohida raisi do'konning bor taslim oldi. Fidoyi pahlavon. Asadullo bilan Inoyat polvon. Aminullah polvon, navjuvon polvon Misra. Vatanjonim muqobil g'olib barisi muborak bo'lsin. Qani kim Asadullohmi? Ha, Amon, qani Inoyat polvoning? Mana uni jo'rasi. Inoyat. Maydondan jo'ra qilmaylar. Ey vali polvon, erta Paris Sarrobni dekonidan 10 baja borib 500 ulpa valikan vali polvon Misrabod. Emir. Vali polvonim Misrabod Paris Sarrobni dekonidan Akaboy maydon. 20 ta akam maydon, maolim 20 ta 40 ta bo'ldi. Sizlar o'zlaring ustinglar kurash qilsa ko'raylik shuni. Polvonlarning qo'yli joyi. Maonlaringni bilan bitta. Bir akam maydonga 4 ta maon bo'lsinmi?